Birlashgan Millatlar Tashkilotining ijtimoiy himoya bo'yicha qo'shma dasturi. Nogironligi bor shaxslar, o'zgarish agentlari va ijtimoiy himoya tizimining faol foydalanuvchilari. Birlashgan Millatlar Tashkilotining ijtimoiy himoya bo'yicha qo'shma dasturi institutsional, siyosat va operatsion darajalarda integratsiyalashgan ijtimoiy himoya tizimini yaratishga qaratilgan salohiyatni oshirish, siyosiy muloqotlar va texnik yordamning kombinatsiyasini ta'minlashda yordam beradi. Ushbu qo'shma dastur Birlashgan Millatlar Tashkilotining UNICEF Bolalar Fondi, Xalqaro Mehnat Tashkiloti, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Taraqqiyot Dasturi kabi 3 agentlik tomonidan amalga oshirilmoqda. Qo'shma dasturning milliy hamkorlari O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi, O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Mehnat va aholini ijtimoiy muhofaza qilish vazirligi, Moliya vazirligi va nogironlik masalalari bo'yicha tashkilotlardan iborat. O'zbekistondagi Birlashgan Millatlar Tashkiloti Taraqqiyot dasturi ushbu qo'shma dasturning 3 komponentini amalga oshirmoqda. Nogironligi bor shaxslar, o'zgarish agentlari va ijtimoiy himoya tizimlarining faol foydalanuvchilari. Unga binoan, komponentning maqsadi O'zbekiston hukumatiga nogironlikni baholash va xalqaro faoliyat tasnifi va nogironlar huquqlari to'g'risidagi konvensiya me'yorlari asosida xizmatlar ko'rsatish tartibini ishlab chiqishda hamda tegishli tavsiyalarni inobatga olishda ko'maklashishdan iborat. Hukumat va fuqarolik jamiyati bilan birgalikda ushbu 3 natija nogironlikni baholashda va amaldagi tibbiy yondashuvdan uzoqlashishda xalqaro faoliyat tasnifini sinab ko'rish orqali nogironligi bor insonlarning ijtimoiy himoyadan keng foydalanishiga va ijtimoiy hayotning turli tomonlariga to'liq kiritilishiga zamin yaratadi. Kutilayotgan natijalar. 2021 yilga kelib, hukumat qonunchilikni nogironlar huquqlari to'g'risidagi konvensiya va XFT normalari bilan muvofiqlashtirish uchun takomillashtiradi va nogironligi bor insonlarni ijtimoiy himoya qilish bo'yicha amaldagi davlat siyosati va dasturlarning samaradorligini baholash maqsadida XFT va nogironlar huquqlari to'g'risidagi konvensiya tamoyillarini amalda qo'llashni keng joriy etadi. 2021 yil yakuniga qadar XFT'ni tatbiq etish maqsadida nogironlik masalalari bo'yicha tashkilotlar, mutaxassislar, manfaatdor tomonlar va foydalanuvchilar bilan birgalikda xizmatlardan foydalanuvchi shaxslar va fuqarolarga mo'ljallangan innovatsion usullar va yondashuvlar yordamida iqtisodiy barqarorlikni ta'minlashga qaratilgan ijtimoiy nafaqalar va xizmatlarni yaxshilash uchun pilot tashabbuslar joriy etiladi va amalda tatbiq etiladi. 2022 yilga kelib, XFT'ni amalga oshirish yo'lida pilot tashabbuslar bo'yicha olingan natijalar tahlil qilinadi va bir qator seminarlar orqali hukumatga taqdim etiladi. Ma'lumot uchun, O'zbekistondagi Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot dasturi. Manzil: Toshkent shahar, Taras Shevchenko ko'chasi 4-uy, indeks 100-029. Bizning telefon raqamlar 78 kodi bilan 120-34-50. Veb-sayt www.uz.undp.org. Elektron manzil registry.uz.undp.org.